Assalomu alaykum chorvador aka-ukalar. Xunoji so'radingizmi? Men topib qo'ydim sizlarga. Sizlar bittadan yurakchani qizartirib, obuna qo'ysalaring, qo'ygan videolarimizdan birinchi bo'lib xabardor bo'lasiz akalar. Xudo xohlasa bugun hafta kuniga dushanba, hammalaringga ish kuni xayrli va barakotli o'tsin akalar. Bugun sanaga 6-iyul mollarimiz Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Qattag'ansaroy qishlog'ida akalar. Bu mollarimiz xunojin akalar. Ko'rishlari mumkin. Shvedlardan so'raganlar uchun mana. Kalla boshlarini ko'rasiz, mana oqlaridan. Mana kalla boshlari. Mana hammasiniki mana. Ko'rishsin, olishsin, maza qilishsin. Mana mollar nima deyapti? Aka. Ko'ringlarda. Mana karabkalari. Mana mollarni ostilari mana. Ko'ring. Mollarni ostilarini bir maketdan ko'rib o'tdingiz. Yeb ichishlarga har doimgidek bir haftasi garantiyasi bor ekan. Dastlabkasi O'zbekiston bo'ylab kelishilgan holatda yetkazib beramiz akalar. Umumiy dastlabkasi vodiy bo'ylab yetkazib beraveramiz. Narxlari bugun sensatsiya bo'lyapti akalar. Narxlar sensatsiya bo'lyapti. Eshitib qoling. Ostilariga ham aka baylov bo'lganda ostilarni ko'rsatardik. Hozir ular yurib ketishyapti, mana qarang. Mana shunaqa qilib mollaringizni qo'yib yuborsangiz o'zgarishi yaxshi bo'ladi mana. Oqini qarang, oqini, oqini. O'ynab yurishibdi akalar. Endi akobir bulardan narxlarini aytib o't degan aka-ukalarimizga ham narxi 9 million demayman. 8 million 700 demayman. 600 demayman. Ke 8 million 500 ga olishsin, maza qilishsin, telefon qilishsa, ozini xayrisi kamiga sunnatiga o'tib beramiz. Aka, bu magazin emas, savdomi? Savdo qilish kerak. Kelib ko'raman degan aka-ukalarimizga manzil Namangan viloyati To'raqo'rg'on tumani Qattag'onsaroy qishlog'ida turibdi akalar mollar. Mana ko'rishlari mumkin. Mana alohida qaysi mol yoqsa alohida ko'raman degan aka-ukalarimizga Telegram mana shu ekranga qo'ygan nomerimizda Telegram nomerimiz bor akalar, Telegramimiz bor. Shunga o'tib yozib qo'ysalaring sizlarga xotirjam, xijolatchi yo'q tashlab beramiz akalar. Sizlar bittadan hali ham videoga like deb bosmadingiz a. Like bilan qo'ng'iroqchani bosib qo'ying aka, qo'ygan videolarimizdan birinchi bo'lib xabardor bo'lasiz. Mana orqa ketlari yaxshi, kelajagi zo'r mollar. Ko'rib o'tishlari mumkin. Endi narxi aytganimizdek 8 million 500 ga. Like bosib obuna bo'lib qo'ying. Akalar, ishni bitiramiz. Kommentariyaga otangga rahmat deb yozdim degan aka-ukalarimizga ham kami xayrisi sunnatiga, bonusiga o'tib beramiz. Mana. Akalar, o'sha bitta xunojinimiz bor. Ko'rishlari mumkin. Buni narxini ham dastlabkasi vodiy bo'ylab yetkazib beramiz. Mana akalar, vodiy bo'ylab yetkazib beramiz. Narxi akalar 12 million 500 ga ozgina sunnat kamiga xayrisiga o'tib beramiz. Mana aka, ikkinchisi bu ham 12 million 500 ga. Mana bu yerda buqamiz bor. Ko'zlari sal o'rib qolibdi aka, dorisini quyib berib, hamma narsasini qilib berib beramiz. Ko'zlari kattasidan, zo'rlaridan so'raganlar uchun. Endi buni ham buni narxi 10 million 500 ga olishaveradi. Olishsin, maza qilsin bo'ladi. Bugunga shular. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Yurakchani qizartirib qo'yish esdan chiqmasin akalar.